İstanbul'da deprem olacak. Ve İstanbul'da olduğu zaman aşağı yukarı bu büyüklükte olacak. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dünyanın her qaysi joylaridagi aziz Sharqi Turkistonlik qarindoshlarım. Bütün dünyanın ko'z oldida nihoyat vahshatlik ve qo'rqinchli voqealiklar yuz beryapti. Türkiye'de ve Suriye'de neçiligen şehirler, vilayetler xarobiylikka aylanib ketdi. Neçe minglagan son sanoqsiz binolar dövlab qo'ygan tuproqqa aylanib ketdi. Onun aslında neçe minglagan insanlar vafot bo'ldi ve hazır kadar insanlarning kelib qutqizib olishini saqlab turyapti. Aslida oxirgi bir necha yildan beri dunyoning farqli yerlarida har xil deniz ofatlari, yer tevrashlar, o't ofatlari ve dunyoda ko'rilib boqmagan, biz ismini o'qimaydigan har xil kasallik, viruslar tufaylidan necha yuz minglagan, hatto necha millionlagan insonlar vafot bo'lib ketdi. Mübarek Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem qiyomat yaqinlashgan chog'da mana mushundaq har xil tabiiy ofatlarning ko'plab yuz beradiganligi haqida bizga xabar bergan edi. Balkim bu tabiiy ofatlarning ve balo qazolarning sababi bütün dünyanın ve Müslümanların vatanimiz Sharqi Turkistonda ilib borgan ochiq oshkora har xil zulm ve qirg'inchiliklarga qarshi ularni ko'masga silib bizni yordamsiz tashlab qo'yganligi uchun bizga berilgan bir ogohlantirish bo'lishi mumkin. Hayotimizdagi har xil gunoh masiyat ve Allohga bo'lgan qulchiligimiz ve do'stligimizdan yiroqlashib ketishi Allohni g'azablantirgan bo'lishi mumkin. Balkim biz yashayotgan rayonlardami har xil tabiiy ofatlar sababidan yoki viruslar sababidan biz mushu holatimizda Allohning dargohiga ketishimiz mümkün idi. Ama Allah subhanahu wa ta'ala bizga rahim qilib, qaranglar, sizlar har vaqt o'lib ketishinglar mumkin. Biz sizlarga shoh to'miringlardan yaqin. Sizlar har vaqt Allohga tövbe qilinglar, Allohga yaxshi banda bo'linglar deb bizga yana bir qatim fursat berayotgan bo'lishi mumkin. Men bu yerda vatanimiz Sharqi Turkiston avlodlaridan bo'lgan jasur Uyg'ur yigitlaridan shu ofat rayonida to'xtamasdan yetavrayotgan bo'lsa-mu, necha minglagan insonlar hayotidan ayrilgan bo'lsa-mu, shu xatarlik muhit va sharoitga fidokorlik va jasorat ko'rsatib, bas-basda u yerga yordam uchun mengayotgan Uyg'ur yoshlaridan nihoyat faxrlandim va ularga rahmat aytaman. Ular uchun barliq qarindoshlarimizning duo qilishini umid qilaman. Gerçi köz aldığımızda Xitay tecavüzçilerinin bizge ilip beriyotgan zulmüge karşı turammagan bolsakmı, yeterlik ularga zarbe beremegen bolsakmı, vatanimizdagi qarindoshlarımızın köz aldığımız can berip qiyin qistaqda tugab ketayotganligini ko'rayotgan bolsakmı, ularni qutqizolmadik. Turkiyadami ve Suriyadami nurg'unlagan qarindoshlarımızın köz aldığımızda şu binalarning ostida turib can talashayotganligini ko'rib, Türkiye hökumetining ularni qutqizishga yetishib bolamayotganligini, nurg'unlagan insonlarning köz aldığımızda vafot bo'lib ketayotganligini ko'ryapmiz. Türkiye'de bulunatkan bu vakalik bilen vatanimizdeki vakalikni men nihoyat bir-birisiga o'xshataman. Endi bu videodagi asosli maqsadga kelsak, biz u yerda vafot bo'lib ketgan va binolarning ostida qutqizilishini kutib turgan qarindoshlarimiz uchun duo qilish bilan birga o'zimizning hayotini qaytadan isloh qilib, o'zimizni qaytadan Alloh yo'lida fidokorlik ko'rsatadigan, Alloh yo'lida xizmat qiladigan, Xitoy tajovuzchilariga qarshi barliq kuchimiz bilan harakat qiladigan va o'limga har zaman tayyor turgan holatga kelish bilan birga mushundaq jiddiy va xatarlik vaziyatda Turkiyadagi mutaxassis professorlarning Türkiye'nin en çok şehirlerinden biri bo'lgan, takriban 20 milyonga yaqin inson o'ltiraqlashgan ve biz Sharqi Turkistonliklarning en ko'p o'ltiraqlashgan rayoni İstanbul'da nihoyat shiddatli ve qo'rqinchli yer tevrash voqeasining yuz berish ehtimolligining nihoyat yuqori ekanligini aytayotganligini ko'ryapmiz. Eğer İstanbul'da yer tevrab qalsa, nüfusning ko'pligi sababidan ve insanların nihoyat zich o'ltiraqlashganligi sababidan yer tevrigandan keyinla tok, tor, suv, gaz qatorliq barliq energiyalarning kesib tashlanganligi, insonlarning bir-birisi bilan bo'lgan aloqasining uzilib qolganligi va ochliq krizisining yuz berganligi va nurg'unlagan yomon niyatli insonlarning bulang-talang ilib berganligi va İstanbul ichida saq qolgan kishilarning top-top bo'lib İstanbul sirtiga kechish sababidan yo'llarning to'silib ketilganligi va uningdan boshqa nechilgan qo'rqinchli voqealiklarning yuz berganligi haqida to'xtamasdan televizor programmalarida suhbat etib bormoqda. Biz bu profesörlerin bir neçesinin sözlerini anlap bakaylı. Her an olmak kaydıyla İstanbul'da, Marmara'da daha doğrusu bir deprem olma olasılığı %64. İstanbul'u Kalsedon, Kadıköy dediğimiz bölgeden yeni havaalanımızın oradan Çorlu üzerinden Havza'ya kadar giden bir fay hattı var. Bunu işaretlemiyorlar. Bunu anlatmıyorlar. Bu deprem İstanbul depremini tetikler mi? İstanbul'da bir deprem oldurur mu? Ya İstanbul'da bir şey tetiklemesine gerek var mı depremin? Hayır efendim, olacak zaten. İstanbul'da deprem olacak. Ve İstanbul'da olduğu zaman aşağı yukarı bu büyüklükte olacak. O zaman 6 yıl içinde bir deprem olma ihtimali yani %65. Olasılığı yüksek.
Olasılığı yüksek, işte bu işin şakası yok. Bu sözlerini anlagandan keyin albatta yer tevreshining ve başka afetlerning hammasi faqat Allohning irodasi bilan bo'ladi. Uning qanchalik darajada va qachon yuz beradiganligini faqat Allohla biladi. Ammo bizga Alloh subhanahu va taolo kerakli tadbir ilish va sababini qilishga buyurgan edi. Bizning sabab qilishimiz va tadbir ilishimiz bizga hech qanday ziyon etmaydi. Alloh subhanahu va taolo bizni o'z panohida saqlasin. Har zaman Alloh bizdan rozi bo'ladigan, bizmi Allohdan rozi bo'ladigan, shukr qiladigan yaxshi insonlardan qilib, har vaqt Allohning dargohiga ketishga tayyor turgan taqvodor insonlardan qilsin. Agar biz turayotgan mayli İstanbulda va yoki dunyoning farqli joylarida yer davrab qolsa, bizning ilishga tegishli tadbirlarimiz biz davomli aram oladigan, 24 soat ichida eng ko'p bizning vaqtimizni o'tkazadigan uy ichidagi uxlash rayonimizga bo'lsin, ma'lum miqdorda uzun muddatgacha buzilib qolmaydigan, saqlag'ili bo'ladigan bir necha kunlik yemekni tayyor qilib olishimiz. Uningdan boshqa bir necha kun ichida ichishimiz uchun yetarli suv tayyor qilib qo'yishimiz. Alloh saqlasin, agar bino o'rlib tushib, binoning ostida qolib qolsak, tomlarning va turuslarning bizning ustimizga tushib, badanimizdagi so'ngaklarni sundirib o'tishidan saqlanish uchun har vaqt biz daldini lalaydigan ishkab, turus va tomlarning besimini yengillatadigan uy saranjonlarining qishiga kelib, rasmda ko'rsatilgan shaklda daldinilish. Ya qavmi innama bihil hayatud dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Va qorong'ulikda qilib qolsak, ko'rish uchun bir dona elektrni tayyor qilib qo'yish kerak ekan. Oxirida qarindoshlarimizning atrofimizdagi do'st-yaronlarimizga, urug' tuqqanlarimizga va xulum qo'shnilarimizga yaxshi muomala qilish va bir-birimizni qadrlashga, har vaqt oxiratga ketish uchun yaxshi tayyorgarlik qilish uchun tilakdoshman va sizlar uchun har vaqt duo qilaman. Hayotimizni har vaqt sahoba kiramlarning va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotidek ikki dunyolik manfaatli yaxshi hayot yashashini umid qilaman va duo qilaman. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Allohga omonat. Bütün marketler yağmalanıyor.